Assalomu alaykum do'stlar. A'lo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi dasturimizda men sizlarga kameraga tushib qolgan juda ham ajoyib hamda qiziqarli videoroliklarni namoyish etaman. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Ha, aytgancha, agarda siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosishlikni unutmang. Marhamat, tomosha qiling. Bunday keng til borligiga ishonish juda qiyin, ayniqsa qizda. Ushbu maymunlar chivinlarning har bir harakatini qanday qiziqish bilan tomosha qilayotganiga qarang. Ushbu videoni ayniqsa it bilan mushuk to'g'ri kelmaydi deganlar ko'rsin. Mushuk itni massaj qiladi va it esa mushukning bunday g'amxo'rligini juda xotirjamlik bilan qabul qiladi. Qush tasodifan oynaga urilib yiqilib tushadi va darhol uning yoniga ushbu maymun yugurib kelib, qushga nima bo'lganini bilib, unga yanada uchib ketishi uchun yordam beradi. Shunga o'xshagan juda uzoq vaqt qichqirgan xo'rozni ko'rganmisiz? Ushbu xo'roz ham uzoq vaqt qichqiradi va hattoki yiqilib tushadi. Ushbu yoqimli tutqush egasiga cho'milishni xohlayotgani haqida ishora qilishga qaror qildi. Uning egasi suvni ochishi bilanoq tutqush qanotlarini yozib, mazza qilib cho'milishni boshlaydi. Bu videoda toshbaqa ushbu oilaning to'liq a'zosi sifatida hamma bilan ovqatlanishini ko'rishimiz mumkin. Toshbaqalarni beozor deb o'ylaysizmi? Unda ushbu video sizni hayratda qoldirishi aniq. Qiz toshbaqaga yegulik bermoqchi bo'ldi va oxir-oqibat yuragi ishdan chiqishiga oz qoldi. Ushbu yigit juda shoshilganga o'xshaydi. Raqsga tushgan sigirni ko'rganmisiz? Mishka? Ana, klassdoshlarga biletlar ay ta ti ta ti ta ay da ri da di da ay. Oy malades, ay da day. Klassdoshlarim qayda ekan? Juda ham ajoyib, fokus, mokus. Odatda itlar ovqat uchun bir-biri bilan urushar edi. Ushbu it esa yegulik uchun o'zini oyog'i bilan o'zi urushmoqda. Mushuk va tovuq jangi. Odamlarga o'xshab basseynda cho'milgan ayiq polvonni hech bir ko'rganmisiz?
itlar qanday aqlli ekanligining yana bir isboti. Ushbu it piyodalar o'tish joyida qanday sabr toqat bilan turishiga qarang va u mashinalarning to'xtashini kutmoqda. Haydovchilar unga ruxsat berilganiga ishonch hosil qilgandan keyingina u yo'lni xotirjamlik bilan yurib o'tadi. Ovqatning tuzi kamga o'xshaydi shekilli. Juda ham ajoyib ixtiro. Ushbu itning mahoratiga qoyil qolmasdan iloj yo'q. Mittigina kvadratkopter. Yetti ismli ushbu oq mushuk skeybordni mohirlik bilan boshqarishni o'rgandi. Shunga o'xshagan juda ham yoqimli kichkina boyqushni ko'rganmisiz? Jeff Dave dunyodagi eng katta qo'lga ega. Jeff katta bilaklari va katta qo'llari bilan tug'ilgan va shifokorlar Jeffning sog'lig'ida hech qanday muammo yo'qligini aniqlashgan. Tasavvur qiling, u ushbu katta qo'llari bilan basketbol koptogini bemalol ushlay oladi va bilagining hajmi esa deyarli 50 santimetr. Shunga o'xshagan juda ham semiz mushukni hech bir ko'rganmisiz? Albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Alish, mushugini olma bitta. Alish. Sozma. Deyma menga, Alish oldiga olma. Sozma. E unday deb ko'rsatsa, jonimga ketdi. Alish qara. Bunaqasi bo'lgan emas. Hech kim ko'rmadimish qilib parot bo'ldim lekin. Ushbu videoroligimiz sizga yoqdi degan umiddamiz. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.